kutadigan, sog'inadigan va orzulaydigan oqshomga xush kelibsiz. Bu oqshomga yerim osmon butun borliq intizor. Sabab berur toza iymon ikki ko'ngil beozor. Sog' tilaklar, pok niyatlar, beqiyos ixlos bilan jamdir bugun qadrdonlari do'sti yor. 2020-yil 28-chi noyabr sanasida biz bilan birga bo'lishni ixtiyor etgan barcha barchaga o'zbekona lutfiyla assalomu alaykum deymiz. Mahobati va tarovati bilan o'lkamizda to'g'ri qozongan razofat atandalar saroyiga xush kelibsiz. Hurmatli mehmonlar va mezbonlar, bugun biz siz bilan tarixiy voqea O'zbekiston Respublikasi ro'yxatidan yangi bir oilani sharaflash marosimida hozir bo'lib turibmiz. Ijozatingiz bilan ilk sururli damlarda dastlabki go'zal va otashin tilaklarni oqshom qahramonlariga yo'llashni istagan bolalardek Sayfiddinjon Ruxshonaxon, baxtingiz ziyoda bo'lsin. Bugun yaqinlaringiz davomida birga nishonlaydigan to'y oqshomingiz muborak bo'lsin. Oila satra safarlarga qo'ygan ilk qadamlaringiz qutlug' kelishidan umiddormiz va sizga yaqin kelajakda o'zingiz kabi foizli farishtali dinu diyonatdan mustahkam odobi axloqi benazir farzandlarni voyaga yetkazishingizni tilakdoshimiz. Bugundan muqaddimasiga ilk satrlarni yoza boshlaganingiz muhabbat afsonasi tillari va dillarda afsona bo'lishini tilab va so'rab qolamiz. Vaqtimizning go'zal idumlariga muvofiq kechamizni tantanavordarizda ochib berish uchun so'z navbatini bugungi oqshomdan eng e'tiborli mehmonlardan biri, eng hurmatli insonlardan biri Behruddin tog'amizni tantanamizni ochib berishlarini so'raymiz va aynan mana shu inson tomonidan aytilgan go'zal izhor so'zlari chiroyli tabriklar kechamizga devorcha esa beradigan umiddamiz. Xush kelibsiz, to'ylar butun mahallaga muborak bo'lsin, yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin deya bugun sizning xizmatingizda razo xota tantanalar saroyi hamda sizning dasturxoningizga chiroy bera olgan xizmatkor ukalarimiz, siz yaxshi insonlar uchun shirin taomlarni totib etgan qo'li totli oshpaz akalarimiz, siz yaxshilar xizmatida bugun orom videosida sizning baxtli kunlaringizda tarix tasmalariga tushayotgan hamda milliy va yevropa taronalari professional ijrochisi, milliondan ortiq muxlislar olqishiga sazovor ijodkor, yangi g'oyalar, yangicha kayfiyatda siz bilan siz kutgan san'atkor chiroyli juftlik Ahadbek va Shahnozaxon musiqiy guruhlar hamda raqs to'plamlari siz yaxshi insonlar uchun kuylaydi. U kuylaganda siz kutgan oqshom o'zgacha o'tadi. Marhamat.